Tandir haqida ertak. Erkin Vohidov. Mo'jaz hovli, pastgina devor, pastakkina tandiri bilan yashar edi kichkina bir chol, kichkina bir kampiri bilan. Yashardilar kamtar va halol, osoyishta taqdiri bilan. Pichoq charxlar ermak uchun chol, kampiri band xamiri bilan. Nafaqa bor, chol kampir mamnun, daraxt ham bor bir tup olcha. Lekin shu tor hovlidan bir kun o'tar bo'ldi kattakon ko'cha. Ular bu gap tarqagan kundan mung'ayishib so'lib qoldilar. Bamisoli ini buzilgan musichadek bo'lib qoldilar. O'z boshidan kechirgan bilar, o'ylab ko'ring, osonmas axir. Shu hovlida turgan edilar naq 60 yil chol bilan kampir. Ular bunda ko'rdi go'shanga, ikki o'g'il boqdilar o'ktam. Kuzatdilar ikkovin jangga, qaytgani yo'q ammo biri ham. Mana, uy ham buzilar endi. Tan berdilar yana taqdirga, faqat ular o'rgangan edi barcha yerga, pastak tandirga. Boshqarmaga qatnamadi chol, raysovetga yurmadi kampir. Peshonada borini alhol yurt qatori ko'rarmiz axir. Ne qilardik ko'pga kelgan to'y, nolish bizga yarashiq ishmas. Tegar axir bizga ham bir uy, ko'cha-ko'yga haydab qo'yishmas. Shunday bo'ldi. Berdilar uy ham, ko'chirdilar ko'rsatib hurmat. Biram yorug', ozoda shinam, hammadan ham birinchi qavat. Kampir cholni chimchilab kulsa, xush keladi cholga qilig'i. Bir jo'mrakdan sovuq suv kelsa, bir jo'mrakdan kelar ilig'i. Oppoq vanna, gazxona, rohat. Hatto po'choq tashlashga paqir. Hamma narsa joyida, faqat bunda yo'q ekan tandir. Busiz ular bir kun turolmas, tatimaydi bersa jahonni. Chol qurmag'ur og'ziga olmas gaz o'choqda pishirgan nonni. Boshqarmaga arzga bordi chol, raysovetga qatnadi kampir. Qanday kechar tandirsiz ahvol, uy kerakmas bizga betandir. Boshqarmada yelka qisdilar, raysovetda bo'ldilar hayron. Жилконторда shartta kesdilar. Yo'q, bo'lmaydi tandirga imkon. Hech bir yerda qo'ndirib bo'lmas, gap shu, dedi JEKning rahbari. Hamma ruxsat bersa ham ko'nmas o't o'chirish tashkilotlari. Boshda hech kim qilmagan xayol, proyektga qo'shmagan axir. Sabablarni tushunmadi chol, dalillarga ko'nmadi kampir. Ikkovin ham tegdi tishiga, ammo, lekin, ha, albattalar. Xullas kalom, tandir ishiga aralashdi oxir kattalar. Boshqarmada dedilar mumkin. JEKdagilar topdilar tadbir. Baland uyning yonida bir kun chol kampirga qurdilar tandir. Qo'shnilar ham qarab turmadi. Kim g'isht tergan, kimdir qorgan loy. Tushmadi ham JEKning hurmati. Topildi ham tandirga mos joy. Tandir bitdi va o'sha tong yorishar chog'ida har kun osmon bo'yi tomlardan osha ko'kka o'rlar ingichka tutun. O'sha bizga beshikdan tanish xushbo'y taralar har yon. Tongda har bir ochiq eshikdan rizqdek kirar bir juft issiq non. Shunday yashar sokin, bezavol, pastakkina tandiri bilan. Katta uyda kichkina bir chol, kichkina bir kampiri bilan.